Salom hammaga do'stlar. Bugun sizlar bilan Diyor PUBG Muz kanali. Bugun sizlar bilan mazza qilib, короче, 2 vs 2 o'ynatamiz. 1 vs 1 o'ynatishga harakat qilamiz. Bo'lmasam o'yinni boshlayman. Obuna tugmasini bossin. Iltimos, o'yinni boshlaysiz. Bugungi videoda parkour qilamiz. Sizga ham o'rgatib qo'yamiz. Короче, qaranglar, mana bu ikkili va ikkili yangi o'yin chiq. 4 player. Mana shuni bilganlar biladi-ku, albatta yozilib turibdi ekan. Supremen Duel Stickman deb yozilibdi. Короче, mana bunday joylarni yaratishni sizlarga o'rgatib ketamiz mana. Hali Uzub, Temurbek, mana Diyor. Mana shunday joylarni yaratishni o'rgatib yuboramiz. Siz bilsanglar kerak, ko'pchilik mana. Короче, hozir buni new map yaratish uchun mana qilasiz, qaranglar. Mana shunday qilib, biroz sizlarga ko'rsatyapman. CV ni bosasiz va bu yerdan R R R qilib, yo'q. PP yordam deb yozasiz. Va qaranglar, PP yordam chiqadi. Bu yoqda o'chirib tashlashinglar buni mana. Kiramiz. Bu yondan yana PP yordam, qaranglar. Chiqdik, mana o'ynab ketaverasizlar. Hozir biz endi ukam bilan, ya'ni eng kichkina ukam bilan birga bir o'ynab ko'ramiz. Hozir parkour yasab ko'ramiz. Unga вообще ko'p vaqt ketdi. Qani go bo'lmasam ketdik. O, ketdik, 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 сразу, сразу. Sizlar ham mazza qilib ukalaring bilan o'ynanglar. Короче, mana shunday joylarni yasab. Bunday сразу, сразу. Voy, narsa kirdi. Mana shu narsa sanchadi. Короче, qaranglar, hozir ana italab turamiz, italab deganda. Mana tushyapti, mana tushyapti. Qoch, yot. Yot, yo'qol, yo'qol. Bo'l, o'zi ketadi, o'zi ketadi. Oy, shpagat. Qilib o'tiradi-ku. Voy, voy, voy. Nima qilyapti? Okey, bu yerdan chiqib ketish iloji bo'lmasa kerak. Aytdimki, wow. Boshqa til qilib yashasanglar bo'ladi. Lekin loyda yashanglar, boshqa blokda yashab qo'ymay. This is the Voy, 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 voy. Voy, hozir ukamni joni вообще ko'p. Bitta kelsa o'laman. Yo'q. Oh, yaxshi, mayli. Okey, qarang, man yotib qolaman просто. Hozir yuqoriga chiqaveradi. Mana shunaqa qilib yotasiz. Manimcha hech qayerdan chiqolmasa kerak. Va takiradi o'zi, ko'rasizlar, bola shunaqa yotib olasizlar, pastga tortib yotaverasizlar, kirib. Voy, kirib ketgandami? Вообще. Ukam yonida turibdi, ukam yonida turibdi. Kirib ket, kirib ket shu yerda. Video yoqqan albatta like, подписка bosinglar, kallasi yonida turibdi. Voy, yotib oldim. Ye. Yana kirdi. Chiqib ketdi. Tun qo'yyapman men bu yerda aroq ichib. Ukam ham o'tirdi ukam. Teknologiya. Hozir yuqorini ham ko'rsatib ketamiz sizlarga. Qamagan nima qizim. Yig'ilib turibdi ana yerda, yig'ilib turibdi. Oyoqqa yopishib qoldi bola. Oyoqqa yopishib qoldi. Yordam beringlar, oyoqqa yopishib qoldi. Mana bu yerda yopishib qoladi sizlarga. Lekin shunday funksiyasi bor bu yerda. U kirim. Ay, u sekin sekin братишка. Voy. Bu yerda tiqilib turibdi o'xshagancha. Bu yerga tushib ketdi. This is the ana shunday chiqamiz. Qaranglar. Bu yerda men Vaa! E? Bashara vallahi. Сразу bu yerda yotib ol. Yotib ol, yotib ol. Yotib ol, братишка. Yotib ol. Yot maslahatim. Oyog'imga kirmasa bo'ldi. Voy, kallam chiqib qoldi. Oy, oy, voy! Voy! Mana shuni o'ylab olsanglar bolalar. Shunday bir parkour bo'ldi, Minecraft bo'ladi. Bu yoqlar avval kirganmiz, shunday. Qichqirib, men yoqtiradigan narsa edi. Avval hozir PUBG o'ynayman. Shundan uncha yoqmaydi. Bolalar, PP yordam qilib yuboringlar deb video chiqarganman. Albatta yordam qilib yuboringlar bolalar. Короче, 50 ta edimi, ko'payib ketdi hozir menda. 420 ta bo'ldi PP. Sizlar ham bosib qo'yinglar albatta, videoni ko'rib o'tiribsizlar, ya'ni insofdan bo'lsin, sizlarga ham qaytaraman. Брат larim bor, mana братишка larim mana. 2015 ta братишка emasda, do'stim keyin. Hozir короче ko'p yordam qilinglar bo'ldi. Братишка larim o'ynaysizlar PUBG birga. PUBG o'ynaydiganlar bo'lsa like bosing. Просто like bosib obuna bo'ling. Qaranglar, hozir sakrayman, like bosasiz. O'tirib qolaman. Rangni ham itim topib oldim sakraganda. Yotib olish kerak. Mana shunday joyga yasang, yotib oling, uxlashda yotib oling mana. Pastga ham tushmasin, lekin kallangga bitta joyga tegib, qarang, bitta joyga tegib turibdi-ku, otib yuboradi. Yo'q. Okey. Hozir biz g'irrom qilmayapmiz. Просто shuni yotadigan joy bor. Oley. Yo'q, qaranglar. Hammasi tushgan bo'lsa, biz ham bitta chiqib ketaylik. Bu yerga tiriltirdim bittasini. What the fuck? Qarang, bitta joy bor. Voy! Voy! Voy, ketdi, ket. Voy, kir, kir, kir. Yot, yot, yot. Uy. Oy, mana yo'qotib tashlaymiz hali, mana shu yerni yo'qotish kerak valla. Barcha mana. Uchratdik-ku mana shu yerda qizil narsa deganman. Shu yerni yo'qotib tashlaymiz. Kechasini ovqat yeb o'tirganmiz. Okey, ketdim, ketdim, ketdim. Hech kim bilmadi. Mana bir xippi-yu. Hali chiqib ketamiz. Sakraysiz. Yo'q. Olli. Mana chetda joy bor. Okey. Bu yoqqa chiqib bo'lmaydi. To'xtanglar, shunday mana shu narsani yo'qotib tashlaylik deb bolalar qiyinroq bo'lishi uchun like bosinglar obda bo'linglar. Ki voy. Ukam ustiga tushadi bunaqa qilsak, mana bunaqa qilamiz, ustidan bittasi bo'lib. Qaranglar, endi bu nima shunday qilib qo'yamiz. Qaranglar, bitta sakraydi, mana bunday kiradi. Bu shunday kirib ketadi. Sekin deydi. Короче, o'zimizga to'g'rilab olamiz. Mana buni yo'qotamiz. Mana buni yo'qotamiz. Короче, yuqoriga yana shunday qo'yamiz. Yuqoriga ko'tarib qo'yaversangiz. Короче, mana masalan yig'nab qo'ygan, shunga uchami ustiga barchasi tushmasligi uchun to'rttasini olamiz. Mana buni olib tashladik, joy bor edi shunday. Mana bu narsalar ham uncha xalaqit beryapti bolalar. Katta narsalar ham beryapti. Bu xalaqit bermayapti lekin buni sakratib yuboradi. Uchami tagiga qo'yib qo'ysa, sakratib yuboradi. Bitta yopishib tursa-da bo'ladi, sakratib yuborsa. Tanlama sakratib yuboradi, normal. O'ylab qo'yinglar, o'ylab tekkanaloja qilib. Короче, bu yerda yopib tashlaymiz. Yotaman-ku, yopaman, bo'ldi, tamom. Sivil bosmas ekan chiqib ketsak bo'ladi. Mana bu confirmni bosasiz. Amirbek. Короче, mana shu yerda yotib olasiz. Просто. Voy, yot, yot. Okey, siz sakratyapti ukamni. Sakra. Voy, sakratyapti. Yaxshi chiqib oldi, normal, normal. Pauza yo'q. Stop, 5 minutga pauza qilib turamiz bola bizlar ham. Bo'ldi, katta bola pauza qildi. Mana tortib turamiz, bosdik mana. Voy, mostik. Shpaga tashib o'tiribman ekan. Hech chiqmay qoldi. Okey, hozir biz bu yerga chiqamiz. Konnichiwa. Konnichiwa, konnichiwa. Voy, dot! Bu yerda narsa yo'qmi? Bor ekan. Voy, mana teknologiya ko'rdinglarmi bola? Bunday itardi. Nima gap? Shunchasi. Solish jalot qoch. Hali ham 0-0. 1-1 edi. Hozir короче erkaklik ham tutib qoladi deb. Saklaymiz. Yo'q, ana yashirinmaymiz. Kirisa bo'lmaymiz. Mana shu yerga olib tashlash kerak deb. Yotib osilib olaman, просто osilib olaman. Mana shu yerga qo'zg'atib yuboraman. Yetmayapmi? Uy. Voy, qo'zg'atdim. Yo'q! Qo'zg'atgan o'zimga foyda bo'ladi. Короче, voy, oh, teknologiyaga kirgizib yubordingiz. Yotamiz, просто issiqqina telefon kelib PUBG Xbox. Voy, mana teknologiya ekandi. Xo'p, o'zi ko'proq qo'yish kerak edi. Lekin no video yaxshi bo'lsin, baribir ukamni teknologiya qanaqa. Ikki marta bo'tga tegdi. Teknologiya gapidan ketolmayman. Mana bu diqqat bilan qaranglar. Haligacha pastga tushmadi. Okey, biz chiqib ketaylik bitta. Sakraymiz, sakraymiz, sakraymiz. Nimaga o'xshab qoldim men? Kalla og'riyapti. Okey. Fizika xonani. Fizika xonaga yotamiz, to'xtaymiz. Sakka tik deymiz. Assalomu alaykum deb keladi. O, bu yerda chiqadigan joy bor ekan. Lim. Oh, da firaraji. Nimalar deyapman, e? Sakrolmayapman, man qaralab mana to'g'ri tutyapman. Voy, mana Xudoga shukr, Xudoga shukr. Yotib olib chiqib qolibdiman. Teknologiya. Teknologiyalar bo'laman, e. Mushugim. Voy, voy, voy. Respekt. X ketdi qilib buni. Ketishga bo'lib boryapman. Jahon Garchi yangi kanal ochdi Jahondan necha yildan beri do'stman, bilsanglar, bilmaysizlar, afsus. Biz ko'p Minecraft olganmiz, lekin Minecraft qo'ymaganman bittasini ham. Korchi bola shu Jahon bilan video qo'ying desanglar, albatta like bilan подписка bosinglar. U bola meni eng yaqin do'stim. Ikkimiz sinfdoshmiz shu bola. Korchi qaranglar, 600 tadan keyin 700 tadan keyin yuzim oshaman bolalar ko'rasa. PUBG stream yo'q, stream emas. Stream qilamiz, korchi jonli efir qilamiz. Davay like bosinglar, 700 dan keyin yuzim oshaman. Kerak emasmi, yosh bolaman. 5-sinfmi bola? 2014lar bormi? 2014da. PUBG qo'yaymi bola, PUBG. PUBG qo'yib PUBG yordam qilinglar deb. Okey. Xo'p. Uras sakraymiz. O. Mana desamiz. Like bosib obuna bo'ling. Вообще zarur deb bizga bolalar. Albatta bu videoning ikkinchi qismini olaman bolalar. Keyingi qism Jahon bilan bo'ladi. Agar bu bir 100 ta like yig'ib bersanglar, bir normallik 100 ta like yoki 100 ga demayapman, oddiygina like bosinglar bo'ldi, oddiy. Podpiska ham bosib qo'yinglar shu yerda. Bo'lmasa keyingi video Jahon bilan bo'ladi, like bilan podpiska bosing. Mojang o'ynaymiz, mojang. Okey, like bilan podpiska bosing, bo'lmasa shu yerda xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna like bosing, tilab bo'lsam xayr. Hi haqlab turgan bo'lsam xayr, sigma qo'yamiz. Aldadim. Xayr. Uch o'tdi bu o'yinda, короче, mana bo'lsam. Xayr.